Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, aka ukalar. Bugungi videolarimizga xush kelibsizlar. Bugungi videolarimizda, aka ukalar, bitta g'unajin, bo'z g'unajin sotiladi, aka ukalar. Videoni oxirigacha ko'ringizlar. Bitta layklar bosib, gruppalarga tarqatib qo'yingizlar. Mol qilaman degan aka ukalar bo'lsa, yaxshi mol mana. Adresga keladigan bo'lsa, nohiya Do'sti, uchastka Qabadiyonda turibdi mol. Keyingizlar o'zlaringiz oldindan ko'rib, keyin sotib olishlaringiz mumkin, aka ukalar. Assalomu alaykum, бародар азиз, подписчик и муҳтарам, хуш омадед. Имрӯзангина овари як ғунаҷини буғуз фурӯшияй, бародаро. Ина дидистин. Ай пешам бинин, ай дурам. Адреси мо ноҳияи Дӯстӣ, участка Қабадиёнда бародаро. Гови вали ягонта зоидагӣ неста. Якум зоишта буғузай, вали 6 моҳа буғуз будай бо. Хоб, подписчик и азиз, нархи гов 20 000 сомон, бо муомила дора. Соҳибиш хати чақчақ кунин, баъд харидорӣ кунин. Xo'p, hurmatli obunachilar, 20 000 somon narxini aytyapti egasi, yana muomalasi bor. Kelib ko'ringizlar o'zlaringiz, bu yana oldin kelib ko'rsa juda yaxshi. Sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Keyingi videoda ko'rishguncha. Mana orqasidan ko'ringizlar molni. Mana pushti gov. Hay, biyoyin, xaridorӣ qiling.